Bobojon, nimaga tog'amda otini o'tkir qo'ygansiz? Yoshligida og'zidagi oshini oldirib qo'ygan bir bolacha edi-da. Shunga sal pishiqroq bo'lsin, o'tkir yigit bo'lsin deb o'tkir qo'ydik. Endi toza o'tkirlashib ketdi. Kuniga 10 ta odam qarzini so'rab keladi. 3 kundan beri aytaman, bir 2 donagina somsa olib kelayman. Na olib keladi, na pulini beradi. Bobojon, shuni ham o'ylab o'tiribsizmi? Hozir somsani olib kelaman, somsani o'ynashini ham olib kelaman. Hormang tog'ajon. Bor bo'ziyan, qandaysan? Zo'r-ku tog'a, sizga bitta taklifcha bor. Gapir qani. Kakrisi degangacham ham yo'q ekan. Go'sht bilan manasi bizdan bir somsa o'rin qilik. Jiyan, sen aytasan men yo'q deymanmi? Davay, go'sht olib kelib bosamiz. Tog'a, undagi eng katta xo'rozni olib keldim. Zerikmasini qo'shni tog'iga qo'yib yubordim. Siz ushlab so'ktiring, men to'piga qittamga borib kelaman. Dadasi eshitdingizmi? Voy, Qaysidir qo'ling singil o'g'ri hamsamizning xo'rozini so'yib ketibdi. voy billa. Alo. Assalomu alaykum. Fikr akasizmi? Ha, men. Kecha jiyaningiz aroq Kim? oldi qarzga. Ramazon jiyaniz. Ramazon!